Hammaga salom, bugun sizlar bilan Jek va bugun biza Minecraftda o'ynab ko'ramiz. Undan oldin like va obuna bosib qo'yish eslardan chiqmasin. Albatta qo'ng'iroqchani qo'yish ham esdan chiqmasin. Qani unday bo'lsa, go. Bugun sizlar bilan Jek. Bugun biza Minecraftda o'ynab ko'ramiz. Qani unday bo'lsa, let's go. Minecraft birinchi marta o'ynashim. Ana nima bo'ldi? O'zini o'zi olib qoldi. Qo'yga qaraydi, qo'yga. Salom qo'y. Darrov qorni ochgandi. Ma, what the fuck, what the fuck? Qara, qara, qaraydi, qaraydi. Texnologiya, texnologiya. Go bolalar, daraxt chopib ko'raylik, qanday bo'lar. Balkim ustimga yiqilib ketadi. Qoch, qoch. Minecraftda yiqilmas ekan hech nima. Nima ekan? What the fuck? Agar biza yangi yilgacha 100 ta qo'ysak, yangi yilga sizlar nomiga kattakon sovg'a bo'lgan bo'lardi 2026-yilga. Savol. Kattarak skin shunday turadimi? Qarang, qarang. Ustimdan kiyim yirtilyapti. Va jonim ketdimi hozir? Nima bu? Osh qovoqmi? Qovoq. Bolalar qovoq shunday ishlangan ekan. Gulla chog'im bilan. Yaxshi. Taxta. Nima bu? Verstak. Cho'p. Cho'p. Buni endi qanaqa qo'yiladi? Qaysini qo'yiladi? Buni qo'yilgan. Minecraftda videolar chiqib boraveradi. Sizlar o'ynab qo'yishlar esdan chiqmasin. Minecraft manga yoqib qoldi qandaydir. O'tirib qolmagan hisobga olinadi. Shundayda bu nima? Dengizmi? O'ylaman hozir. O'lib qolaman. Mana bu nima? Checker. To'g'ri, oyoqlarini qara. Ingichka qanaqa yuribdi bu? Shu urib ko'ramiz hozir. U bittada o'ldi. Qoyil. Keling o'zimiz bitta gul olamiz. Jonim ketdi yana. Mana uni bossa yeyarkan narsani. Qo'ygan narsani yeyman. Endi nima paydo bo'ldi? Yashilchalar chiqyapti. Mana bu nima? Kim bu? Salom ey. Meni uryapti. Qoch, what the fuck? Mana teshikchasini qaranglar. Teshikcha. Ya xayol buzmasin, xayol buzmaydi. Xayolni buzmaymiz. Men birinchi kunda o'lib ketish niyatim yo'q. Biz ham shu uydan keyingi qismi chiqishi uchun sizlar albatta obuna va like, qo'ng'iroq tugmachani bosib qo'yish eslardan chiqmasin. Biza yangi yilgacha 100 ta bo'lishimiz kerak. Boya ham aytganimdek. Bolalar sut. Qo'rga o'xshar ekan. Qo'r. Qattiq qor. Oh. O'ldimmi? O'ldimmi? Ha, endi tushunib oldim. Unchalik qiyin emas ekan Minecraft o'ynash. Chiq. O'laman hozir. Sovqat. Qorni ichida qolib ketdim. Birinchi kundan o'lib ketish niyatim yo'q. Quyosh to'rt burchagi bo'lsa ham. Bu to'rt burchak o'rnini men borib tushunmadim. Lekin biz tushunishga harakat qilamiz. Nima bo'ldi hozir, o'ldikmi? Birinchi boshlagan joyimiz. Mana boya kesgan daraxtimiz. Boshqa o'g'li ana yoqda edi. Ana shu yoqda. Sehrgarlik. Boshqa o'g'li ana yoqda bu tarafga o'tib qolibdi. U yon jon ketar ekan. Bolalikdan sakrasa jon ketar ekan. Mana pushti. What the fuck? Cho'chqa. Haram, haram. Haram, haram. Haram narsa bu. Cho'chqa go'shti haram. Qo'y go'shti halal. Buyoqda uni ko'rsin uni. Ana. O. Ikkinchi mana nima qiladi? Bosib tursam bunday bo'lib qolar ekan. Nima qiladi bu endi? Shunchaki bosib tursa shunchaki. Nima bu? What the fuck? Ya men hozir bu yoqqa tushishga qo'rqyapman, qorong'i ekan. Boshqa bolasi. Seni sinab ko'ramiz. Haram, haram. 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 U. Zo'rlasa, zo'rlasa qarang. Ma. To'xta, to'xta. Ma kapa deydi. Sen bir joyda turmayapsan sen cho'chqa. O'lyapti. O'lyapti. U o'ldi. Go'sht tushmadi. Masalan, bu shunaqa narsa ekan, bunday uchib ketar ekan. U. Qo'yni ham sinab ko'ramiz hozir. Qo'y shunday bo'lsa ya, qo'y to'rt burchak narsalardan qurilgan. Lekin menga yoqyapti. Mana u 2 zarbada urdim. Nima uchun mana 5 ta zarba ursam mana cho'chqa o'lmadi. Cho'chqa bolasi. Ha, cho'chqa bolasi joni ko'p. Keyin yana bitta o'ldiramiz. Buyoqqa. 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 Ma. Ma. O'ldi. O'ldi. Versak qaniydi? Versak narsa bo'ladi. Qanday narsa bo'lar ekan? Foydaliroq yotoq mana bu. Ah, taxtam yetmas ekan. Bitta taxtam qolibdi. Yuringlar, hozir yaxshisi bitta taxta ko'laymiz. Boya aytgandek, shuncha mehnatimizga yarasha like va obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Albatta bitta qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish ham eslardan chiqmasin. Agar shu uyda 50 ta like qilsam, shu uydan ikkinchi qismini olamiz. Yana versaga savol. Yana versta. Qanday qilib yasalar ekan bu? O, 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 o. Bundan boshlanish bil. Ha. Bu o. Bizlardan bugun Jack bo'ldi. Kanalga like va obuna bosib qo'yish eslardan chiqmasin. Unday bo'lsa sizlar bilan xayrlamayman, ko'rishguncha deb qolaman.